بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عز بلادر الله الله سبحانه وتعالى يردم يردام سورة جان خصوصيات لردب نام لنجان يعني سلسلة في درس نقرش الله سبحانه وتعالى شبو درس سجنة برشل المزجون منفات لقد جان موسن shariatni lug'oviy ma'nosi yo'l degan ma'noni bildiradi arab tilida shariat so'zi suvga olib boruvchi yo'l degan ma'noga ham dalolat qiladi istilohda esa shariat deganda dinni barcha ahkomlari barcha masalalarini o'z ichiga olingan narsaga aytiladi ya'ni shariat degani tamomiy din degan ma'noga dalolat qiladi imom qurtii rahmatulloh shariatga ta'rif berib aytadiki shirats shira yoki shariat so'zi bu najotga olib boradigan yo'lga aytilinadi deydi shariatni haqiqatini bayon qilib aytadiki shariat degani bu olloh yuborgan payg'ambarlarga ergashish degan xususan nabiy solallohualayhi vassallamga payg'ambarlarni xotimi bo'lgan nabiy sallallohu alayhi vassallamga ergashishlikni shariat deyiladi va ularni toatiga kirishlikni shariat deyiladi payg'ambarlar olib kelgan yo'ldan chiqishlik esa payg'ambarlarga itoatsizlik qilishlik esa mana bu narsa shariatdan chiqishlik deyiladi alloh subhana va taolo o'zini kitobida marhamat ki, ja qilib aytadiki sizlardan har biringiz uchun shariat va yo'l qildik deydi ya'ni sizlarda har biringiz uchun degan ma'noda murod ya'ni har bitta payg'ambar yuborilingan qavm uchun alloh subhanava taolo alohida shariat qildi va yo'l qildi bilamizki birodarlar payg'ambarlar shariatlar bilan yuborilngan yani ana shu o'zini zamonasi o'zini shu vaqtiga tushadigan mos tushadigan holda yani shariatlar bilan yuborilgan payg'ambarlarni shariati bir biridan turlik bo'lishligi mumkin bir biridan boshqacharoq bo'lishi mumkin lekin payg'ambarlar olib kelgan shariatlarni barchasi beshta narsada muttafiq hisoblanadi bu narsalar nima deyilsa birinchisi dinni himoya qilishlik ikkinchisi nomusni himoya qilishlik uchinchisi molni himoya qilishlik to'rtinchisi jonni himoya qilishlik beshinchisi aqlni himoya qilishlik ya'ni payg'ambarlar olib kelgan shariatni hammasi mana shu beshta narsani himoya qilgan va beshta narsaga ahamiyat qaratgan این عقیده ده ایسا عقیده ده برش پیغمبر بیت عقیده نه آلی و عقیده ده دیسا الله تعالی با خرس لیک الله تعالی گه شرکیل ترش لیگ نه تر الله سبحانه و تعالى از این کتاب ده مرحمت خلبه تدکی و ما ارسلنا من قبلك من رسول إلا نوحی إليه انه لا إله إلا, إلا انا فعبدون سزن اول قندی بر پیغمبر جونت کام موسیق اونجا وحی خلر allohdan o'zga iloh yo'q faqat mengagina ibodat qilinglar deya vahiy qilardik deydi alloh taolo boshqa karimada esa har bir ummat uchun bir payg'ambar jo'natdik ollohga ibodat qilinglar va tog'utdan chetlaninglar deya deydi alloh taolo demak payg'ambarlar olib kelgan aqida bir lekin ana u dindagi shariat esa boshqacharoq bir payg'ambarni olib kelgan shariatdan boshqa payg'ambarniki boshqacharoq bo'lishligi mumkin lekin yuorida aytib o'tganimiz beshta narsada muttafiq hisoblanadi endi birodarlar islom shariatini xususiyatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak aslida barcha shariatlar bu olloh tarafidan nozil qilingan shariatlar hisoblanadi nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan shariatning eng birinchi xususiyati ham shu ya'ni robboniyligi ya'ni olloh tomonidan nozil qilinganligi alloh subhana va taolo karimida aytadiki tanzilun minar rohmani rohim mana bu qur'on mehribon va rahmli zot tomonidan nozil deydi ya'ni islom shariati bu robboniy shariat inson to'qib olgan shariat emas endi bundan boshqa shariatlar esa bundan boshqa qonunlar esa bu insonlar to'qib olgan qonunlar hisoblanadi eng taajjublanarlis shuki mana bu qonunlarni insonlar doim o'zgartiradi masalan hozirda o'zbekistonda referendum bo'lib oltmish besh foiz qonunlarga o'zgartirish kirgizishyapti nimaga ki? chunki ana shu oltmish besh foiz qonun yaroqsiz holatga kelib qoldi ya'ni o'zgartirishlik talab qilinib qoldi insonni to'qib olgan qonunlar shunaqa yaroqsiz nimaga chunki insonni ilmi o'zi qosil hisoblanadi alloh subhanahu va taoloni ilmi esa bu komil hisoblanadi shuning uchun alloh subhanahu va taolo bandalariga dunyo va oxiratda najot bo'ladigan narsalarni qonun qilib berdi ana yani shu qonunlarni insonlar mahkam ushlaydigan bo'lsa dunyoda ham oxiratda ham najot topadi insonlarda esa o'ylab topayotgan qonunlari o'ylab topayotgan shariatlari u qosir shariat hisoblanadi komil shariat emas yana taajjublanarli narsa shuki o'lib ketgan odamlar tirik odamlar uchun qonun ishlaydi qonun ishlab chiqaradi ya'ni ular ana shu bir qonunga amal qilar ekan ana shu qonunni qanchadir bir qismini avvalda ana yani shu parlamentda o'tirib deputatlar qabul qilgan qonunlarga amal qiladi ya'ni bu degani o'lganlar tiriklar ustidan hukmron bo'lyapti holbuki hayyul hayulqoyun bo'lgan tirik bo'lgan qoyun bo'lgan zotni shariatini nima qilishadi uloqtirishadida shariatini qabul qilishmaydi alloh taolo shariatini o'liklarni qonuniga amal qiladiyu va lekin alloh taoloni qonuniga amal qilishmaydi demak birodarlar nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan shariatni eng birinchi xususiyati bu shariat robboniy bo'lgan shariat hisoblanadi ikkinchi xususiyati esa mana bu shariat xatodan ma'sum ya'ni mana bu shariatda birorta bir xato yo'q alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki batilu min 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 bayni yadayhi tanzilun hakimin hamid unga oldidan ham ortidan ham botil ya'ni nohaqlik kelmas hikmat va hamnu sano sohibi tomonidan nozil qilingandir deydi alloh taolo ya'ni bu degani ya'ni shariat komil unda birorta bir kamchilik birorta bir xatolik yo'q alloh subhanahu va taolo boshqa oyat kaimada allohga ham bo'lsinki u shunday zotki kitobni nozil qildi va unda egrilik bugurilik qilmadii yana shariatni xususiyatlaridan biri shariat o'zgarmaydi va uni hech kim o'zgartira olmaydi olloh tomonidan havzi himoya qilingan nabiy sallallohu alayhi vam kelgan shariat hatto kim mana bu shariatga bir o'zgartirishlik kirgizadigan bo'lsa u odam bidat kirgizayotgan bo'ladi va bid'at esa o'zini sohibiga qaytariladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shuning uchun dedilar har bitta bidat zalolatdir dedi va bid'at esa albatta ochiladi chunki bidatga raddya beradigan ulamolar albatta bo'ladi va kim mana bu dinga o'zgartirish kirgizib to'qima hadislar kirgizmoqchi ki, bo'ladigan bo'lsa olloh borasida yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam borasida biror bir dinga o'zgartirishlik kirgizmoqchi bo'ladigan bo'lsa buni yolg'onchiligi albatta izhor bo'ladi chunki buni yolg'onchiligini kazzobligini isbotlaydigan ulamolarni alloh va taolo har zamonda chiqarib qo'yadan ulamolar aytadiki agar bir odam sinda ya'ni xitoyda hadis to'qishlikni o'ylaydigan bo'lsa hadis to'qib turib dinga kirgizishni o'ylaydigan bo'lsa iroqda uni kazzobligi haqida odamlar gapirishni boshlaydi ya'ni hali bir bidatni to'qib kirgizmasdan turib uni bidatchi ekanligini uni yolg'onchi kazzob ekanligini alloh subhanahu va taolo oshkor qilib qo'yadi shuning uchun ham alloh subhanahu va taolo shunday bir muhaddislarni chiqarib qo'yganki kim mana bu dinga to'qima hadislarni kirgizmoqchi bo'layotgan bo'lsa bir yangiliklarni kirgizmoqchi bo'layotgan bo'lsa ana yani shu yangiliklarni kirgizayotgan bidatlarni kirgizayotganlarga radya beradigan ulamolar alloh subhanahu va taolo chiqarib qo'ygan nabi sallallohu alayhi vasallam sizlar yangi to'qima ishlardan saqlaninglar har bitta yangi to'qib chiqarilgan ish bidatdir va har bir bid'at zalolatdir boshqa rivoyatda esa har bitta zalolat do'zaxga yetaklaydi deydi abiy yana islom shariatini xususiyatlaridan biri islom shariati olloh tomonidan havzi himoya qilingan hargiz zoyi bo'lmaydigan shariat hisoblanadi alloh subhanahuva taolo bu shariatni nozil qildi va mana bu shariat hech qachon zoya bo'lib ketmaydi alloh subhanahuva taolo karimada aytadiki biz qur'onni ya'ni eslatmani nozil qildik albatta biz uni himoya qilguvchimiz deydi alloh subhanahu va taolo mana bu qur'onni va o'zini dinini o'zini shariatini shunday bir kishilarni chiqarganki muhaddislar bo'lsin fuqaholar bo'lsin alloh subhanahu va taolo mana bular bilan o'zini shariatini muhofaza qilib saqlab qo'yadi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri islom shariati ochiq yorqin kim shariatni o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsa ya'ni islomni tushunmoqchi bo'ladigan bo'lsa bemalol tushunadi yosh bo'ladimi qari bo'ladimi omma odam bo'ladimi yoki o'qimishli odam bo'ladimi olimmi johilmi kim bo'lsa ham agar islomni o'rganmoqchi bo'lsa islomni o'rganishlik juda ham yengil aytadiki ahli sunna va jamoa e'tiqodini boshqa e'tiqodlardan ajralib turadigan o'rni boshqa e'tiqodlarni agar kuzatadigan bo'lsangiz juda ham tushunarsizlik ko'p mubhamlik ko'p tushunaolmaydi bir odam insonlar ahli sunna inson ajamni juda ham yengil holatda tushunadi chunki shariat shunday yengil bo'lib kelgan va shariatni odamlar bemalol angla oladi mana shu islom shariatini xususiyatlaridan beshinchisi hisoblanadi inshaalloh keyingi darslarimizda jami qirqdan oshiq shariatni xususiyatlariga to'xtalib o'tamiz alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini shariatiga amal qilguvchilardan qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo o'zini shariatini oliy qiladigan mujohidlardan qilgan bo'lsin jazakumullohu va robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh